Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Man bugun G'uzor tumaniga 2ga 1.30 qalin pritsep sotildi. Bu pritsepga avvalambor заводской фаркоп lar, заводской, demak, замок, oldiga mana bunday tragichlar qilib berdik, документ larni qilib berdik. Demak, reshetkalari круговой сварка bo'lgan. Tag лист lari qalin, yon лист lari qalin. Taglari, rissollari halqali bo'lgan. Hamma narsa baquvvat, zo'ridan qo'yilgan. Ko'rishingiz mumkin. Ishlab chiqarish manzilimiz Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida. Xo'p, mashina bozori yonida mana shuncha pritsepimiz tayyor. Mashina bozori yonida mana Ravon servis degan servis bor. Ravon servisni ro'parasida aravalarimiz turibdi. Kimga mana shunday pritsep kerak bo'lsa, 88 044 71 71 telefon raqamlariga aloqaga chiqib, demak, aravalarimizni xarid qilsangiz bo'ladi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.